Bu videoni, albatta, eng yaqin do'stingizga yuborib qo'ying. Har tomon tarqaldik umr yo'lida. Men o'zga, sen o'zga tomonmisan, do'st? Yo'qlab qo'yay dedim shunday kuningda. O'zing yaxshimisan? Omonmisan, do'st? Holing so'rolmayman bahonalarcha. Sen tomon yetmoqqa yetmaydi qadam. Menmi? Yuribman-da jonim sog', bardam. O'zing yaxshimisan? Omonmisan, do'st? Yumushlar bag'riga yetmoqda tortib. Yashayapman goh band, goh qand tortib. Seni yo'qlolmadim-a o'zimdan ortib. O'zing yaxshimisan? Omonmisan, do'st? Oramiz olisdir necha chaqirim. Diydorga tashna dil bilmaydi tinim. Mening olisdagi jondan yaqinim. O'zing yaxshimisan? Omonmisan, do'st? Ey do'st, birga tug'ilmadik.